Tursunxon Xudoyberganov boshchiligida uy berilgan. To'rayev Baran kinosida o'ynagan Isoq To'rayev 2 kun siyam kaxadalashaq. Bu maqsad nima to'g'risida bo'lgan ko'rsatuv? Bu maqsad prezidentimizga yuboramiz buni diskit qilib tilib. Prezident vakilidan tortib viloyat hokimligi, o'sha ichki ishlar, shahar hokimi, ichki ishlar prokuratura hamma shu yerda bo'lgan bo'lsa kerak. Hamma shaqqa lenta bilan kesib, soxta hammasi soxta. O'sha Tursunxon Xudoyberganov prezident maslahatchisi kelyapti, nima ularda bir lafz yo'qmi? Prezident maslahatchilarini tutrug'i bor yoki tayini bor deydi yoki bo'lmasa na viloyat hokimiyatini, na prokuraturani, na ichki ishlari bir tiyinlik obro'si bo'lmaydi bunaqada. Qarshi shahar hokimiyat nega o'sha prezidentni, prezident maslahatchisi o'sha Tursunxon akani bir tingilmayapsizlar. Men shunga hayron qolyapman. Televizorlardan chiqarishgan o'sha yili. Menimcha O'zbekiston 24 kanaliga mana bir yetim odamga uy qurdik deb berishdi. Ularni olib kim o'zi tiqib qo'yib, mana senga uy deb shunday ketishyapti bo'ldi. Bank ham bir yildan keyin kelyapti. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Sirojiddin media kanali. Do'stlar, bundan o'sha bir necha oy oldin Qashqadaryoda, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida bir singlimiz murojaat qilgandilar. Demak, ular shunday deyaptiki, ularga prezident tomonidan uy sovg'a qilingan. Biz bo'yicha bu bo'yicha videolar chiqargandik, lekin o'sha sovg'a qilingan uy o'sha 1 yil o'tgandan keyin o'sha bank xodimlari kelib, bu uy seniki emas, pulini to'lasang to'la yoki chiqib ketasan deb o'sha vajlar keltirishgan. Biz hayron qoldik, qanaqasiga prezident sovg'asi tortib olinishi mumkin. Demak, u yerda prezident maslahatchilari kelgan, o'sha paytdagi viloyat hokimi, shahar hokimlari kelgan. Undan keyin biz bir necha video qilganimizdan keyin hech nima deyarli o'zgarmadi. Mana singlimiz yonimizda o'tiribdilar. Kanaplyo va Katya. Nimalar o'zgardi murojaatdan keyin? Hech narsa o'zgargani yo'q. Hech nima o'zgarmadi. Demak, sizga prezident sovg'asi deb uy berishganda necha yil bo'ldi shunga? 6-yil ketyapti. 6-yil ketyapti. Tantanali ravishda uylar topshirilgan bularga. Prezident maslahatchisining ismi nima edi? Xudoyberganov. Tursunxon Xudoyberganov boshchiligida uy berilgan. Bu odam kelib, o'zi topshirgan, keyin bu o'sha paytdagi viloyat hokimi 2018-yilmi? 2017-yil uy topshirilgan. Undan keyin iyun oyida. Undan keyin 1 yil o'tyapti. Bankdan odam kelyapti. Bankdan. Bu uy biziki. Bu uy biziki, uyda yo pulini to'la yo chiqib ketyapti. Shunaqa. Biz murojaat qilganmiz, keyin siz aytganingiz qaysidir aktyor 2-3 kun ko'rsatuv qilganda bu yerda. Isoq To'rayev. Isoq To'rayev. Baron kinosida o'ynagan Isoq To'rayev 2 kun siyamga qadalashaq. Bu maqsad nima to'g'risida bo'lgan ko'rsatuv? Bu maqsad prezidentimizga yuboramiz buni diskit qilib tilla. Shu sizga uy berildi. Keyin ular ko'rsatamiz dedi. Shunday. Endi qarang, sizga prezident prezident uyi o'sha deyilgan, o'sha shunchaki berilgan yo'qda. Sababi bularning ota-onalari yetimxonada o'sgan, shu sababli prezident tomonidan sovg'a deb berilgan uy. Keyin ota-ona bularning onalari aytgan, mana qizimni nomiga ola qolamiz degan, shu bilan uy berilgan. Katta to'y bo'lgan unda. Ha, tantana ravishda mahallani oldida osh qilib, guvohlar ko'p kishi kelgan, juda ham odam bosib ketdi. O'sha prezident vakilidan tortib viloyat hokimligi, o'sha ichki ishlar, shahar hokimi, ichki ishlar prokuratura hamma shu yerda bo'lgan bo'lsa kerak. Hamma shaqqa lenta bilan kesib, soxta, hammasi soxtada, ko'rsiz. Keyin 1 yildan keyin bezovta qilishni boshlashdi-da. Faqat order bilan cheklanib qolishdi. Mana hozirgacha ham hokimiyatga boraman. Dokument tahlang, 33 million mayli. Uyni to'lovga yordam beramiz deyishdi. Lekin mana yanvarga dokument topshirganim 3-chi oy. Natija yo'q. Hech bo'lmasa o'sha boshlang'ich to'lovga ham yordamlashmayapti. Shu boshlang'ichga to'lovga yordam bersa, men buyog'ini mayli kreditga olaman dedim. Necha pul ekan boshlang'ich to'lov? Hozir oldingi safar aytib, endi 43 million. Chunki yangi yildan keyin ko'tariladi. Ha, 50 million oshadi. Taxminan 50 million atrofida bo'lsin. Shunday. Men hayron qolayotgan tomonim o'sha Tursunxon Xudoyberganov prezident maslahatchisi kelyapti. Nima ularda bir lafz yo'qmi, bir tutrug'i yo'qmi deb o'ylaymanda. Shu bilmadim endi. Shunaqa xayolga boryapmiz-da. Yo, balki xabari yo'qdir bu odamni. Balki uni bilmas. O'shanchi iltimos, yetkazinglar shu narsani. Keyin prezident administratsiyasi bor, rahbar Sardor Umrzoqov.
judayam biz hurmat qilamiz, judayam yaxshi odam deb bilamiz. Shularga yetkizinglar, nega prezidentni hozir ko'pchilik hozir bular agar uydan haydaydigan bo'lsa, bu bularga prezidentga bo'lgan hurmat yo'q bo'lib qoladi. Nafaqat bularni, bularni eshitgan odamlarni ham na keyin aytsa, na biz prezident maslahatchilarini tutrug'i bor yo tayini bor deydi, yoki bo'lmasa na viloyat hokimiyatini, na prokuraturani, na ichki ishlari bir tiyinlik obro'si bo'lmaydi bunaqada. Mana viloyat hokimiyati uchun 40-50 million so'm, bu aytayapti, polni uyi ber demayapti, hech bo'lmasa o'sha 40-50 millionni ber, biz o'zimiz mana o'zingiz ishlaysiz, dadangiz ishlaydi, onangiz ishlaydi, bir narsa qilib to'laymiz deyapti. Bunaqa ochko'z bo'lish kerak emas-da. Nega sizlar viloyat hokimiyati, o'sha qarshi tuman qarshi shahar hokimiyati nega o'sha prezidentni, prezident maslahatchisi o'sha Tursunxon akani bir tingilmayapsizlar. Men shunga hayron qolyapman. Har juma boraman. Har juma iltimos yordam beringlar. Sudga ham o'zim qatnashdim. Bironta vakil borgani yo'q. Sudga mana yutqazdim fuqarolik sudiga. Endi viloyat sudiga apellyatsiya berdim. Bayg'i nima bo'la, xudo bilan. Faqat deb sudlashinglar. Qachonki endi qarang-da. Demak, shunaqangi bo'lib chiqyaptiki, sizni pulingizni, sizga to'lanadigan pulni hokimiyat o'tkazib bermagan bankka. Shunaqa bo'ladi-da. O'tkazib bermagan uchun u bank ham aytayapti, ber deyapti. A bu yoqda maynavoshchilikni ko'z xo'ja ko'rsinga, o'sha lentalarni kesib o'zlaricha oshlarni qilib xo'ja ko'rsinga. Ha, prezident maslahatchilari, viloyat hokimlari, prokurorlari, ichki ishlar hammasi kelgan bo'lishi kerak. Ha, formada ham odamlar bormi? Albatta bor edi, bor edi. Kelishadi-da, yana televizorlardan chiqarishgan o'sha yili. Menimcha O'zbekiston 24 kanaliga mana bir yetim odamga uy qurdik deb berishgan. Tinimsiz bir hafta televideniyadan, radiolardan aylanib qoldim. Yana? Yo'q, mana natija. Ana sizlarga O'zbekiston, yangi O'zbekiston. Lekin hozir televideniyadan lavha so'rasam yo'q deydi, uchib ketgan. Nima uchun bit uchib ketishi mumkin emas u narsa? U hamma narsa tepadan bo'libdi-da. Sizlarga o'sha qanaqa sertifikatlar bergan-a? Sertifikatlar bergan, ha. Sertifikat order bergan. Hujjatlar bergan, orderlar bergan. Men tushunmadim. Hozir viloyat hokimiyati nima deyapti? Shahar hokimiyati, hozir men tushunishim bo'yicha biz emas edik, u paytda boshqa hokim bo'lgan. Ha, shunday deysiz. Shunaqa bo'lyapti. Bu qanaqasi bu? O'rniga qolibdi-ki, baribir ham ishchi qolibdi, qilish kerak vazifasini oxirigacha yetkazish kerak, kim bo'lishdan qat'iy nazar. Chimsa aytdim, mayli boshlanish to'lov yordam beringlar, beg'ir mayli kredit qilib olaman. Hozir men 43 million to'lashga qurbim yetmaydi. Bunaqa ana shartda ham emasman hozir. Hurmatli o'sha tepada o'tirgan senatorlarimiz, prezident o'sha administratsiyalari ko'ramiz o'sha senator mehmonlarga kelganda 100 millionlab pul ishlatyapsizlar. 100 ming, 120 ming so'mni somsiyapsizlar-da. Mana shunaqa bo'lyapti. 100 ming so'm, 80 ming so'mdan somsa qo'yishyapti. Bitta ali chetdan mehmon kelsa 100 millionlab pulni rasvot qilishyapti. Mana endi boshqa gapimiz yo'q, ilojimiz yo'q. O'sha viloyat hokimiyati ham, Qarshi tuman, Qarshi shahar hokimiyati ham. Nima, ish 40-50 million puli yo'qmi? Arzimagan ularga kopeyka pul. Buning uchun katta pul hisoblanadi. Ular hokimiyat uchun ish nima emas, nimaga bunaqa qilyapsizlar sizlar? İltimos shuni bir yetkizinglar prezidentga, prezident maslahatchisi Tursunxon Xudoybergenovga, o'sha Sardor Umuzoqovga, prezident administratsiyasi rahbari. Boshqa endi bilmadim endi. Nega bunaqa soxta hamma yo'g'imiz? Uyi berdingmi? Ber, ber, berish kerak. O'zimizdan o'zimiz kirganimiz yo'q masalan. O'zlari olib kelib, o'zi tiqib qo'yib mana senga uy deb shunday ketishyapti bo'ldi. Bank ham 1 yildan keyin kelyapti. Nahot uyimich kreditini so'ramaydimi? Bezota qilmaydimi? Bu hamma narsa uyushtirilgan xo'ja ko'rsin deb o'ylayman. Chunki 6 yildan beri yuguraman, birontasi yordam bergani yo'q. Kirmagan teshigim qolmadi, ha. Sudma-sud bir yutasiz, bir yutqizasiz. Bir yutaman, bir yutqazaman. Yana yutaman, yana yutqazaman. Mana endi viloyat bu safar yutqazdi. Viloyat sudi apellyatsiya berib o'tiribman o'zim. O'shani aytyapman-da, keringlar bir chorasini ko'raylik. Prezident tomonidan berildimi, uy berilishi kerak. O'sha yana bir marta aytaman. O'sha prezident maslahatchisiga ham aytamiz, yetkizinglar. Bir lavzli bo'linglar insonlar. Bitta odamni unaqa sarson qilmanglar. Bu uy o'zi ham 200 ming atrofida turadi. Ha, 210. Ha, o'shada. Hech bo'lmasa boshlang'ich to'lovini beringlar deyapti. O'zi umuman olib qaraganda bir so'm berish kerak emas.
hammasi ki o'sha va'da berilib, topshirilgan bu uy. O'zi iloji bor shunaqa qilish kerak. Endi bular shunisiga ham hozir chimsa ozgina boshlang'ich to'lovga men pul topa olmayman deyapti. Chimsa shunga yordam berlaring, noy hisobla deyapti. Shunda ham. Eg'ini o'zim to'lardim kredit qilib bo'lsa ham. 15 yilga kreditga beramiz deyshot. Kim boshlang'ich kutishot to'layam. Mayli endi boshqa nima deymiz? Insof so'raymiz. Iltimos, iltimos Qarshi shahar hokimiyati bunaqa mayna oshiga yig'ishtiringlar. Unaqa bizning zamonda bo'lmagan, u paytda hokim bo'lmagan, men u paytda ishlamagan degan gaplar bo'lmagan. Bo'lmasin. U o'sha hokimiyatdan ajratilish kerak bo'lgan pullar u. O'shani joyiga qo'yib qo'yinglar, ajratib beringlar. Boshqa gapingiz yo'q bo'ldimi? Iltimos, yordam berishlaringizni so'rayman. Chiqmagan joyim qolmadi, to'g'risida. Bu hokimiyatga umuman ishonchim ham qolmadi. Hammasi soxta odamlar ham. Bo'lmasa nima kerak edi oddiy xalqni aldab berib, kerak emas edi unday qilib berib. Ha, deborsiz birdan yo'q, kutib turing, itta indin deydi. Maqsadsiz gaplar. Mayna oshini yo'q. Shahar o'sha Qarshi shahar hokimiyati, o'sha hokimimi, bizamlarimi bo'ldi, yig'ishtiringlar mayna oshini. Beringlar uyini. Ajratinglar, chunki o'sha paytda berilgan, u o'shanda ham sizlar pulni o'g'irlagan bo'lmaysizlar. O'sha paytda haqiqatan ham berilgandi. Biz pulni o'tkazmagan ekanmiz. To'g'ri, ko'p narsasini tushunmasligim mumkin. Lekin shuni harakatini bundoq harakat qilib, sal jon kuydirsanglar, mana shuni o'zingizni opangizdek, o'zingizdek jon kuydirsangiz borib bo'ladi. Mayli, shu bilan videoni ham tugatamiz. Hammaga insof tilaymiz. Boshqa gapmi? O'sha gap ham o'sha bezdek qotib ketganmi bular ba'zi birlari deyman. 5-martami chiqishimizda, 5-martda.